Doim biz ko'p ko'radigan pediatriyadagi shikoyatlardan biri bolamga ukol qilishgandan keyin qulog'i eshitmay kar-soqov bo'lib qolgan degan savol ko'p keladi. Ya'ni bunga biz bugun javob bermoqchimiz. Bu bolani genetikasiga bog'liq. Ya'ni doim shifokorlarda ayb bo'lmaydi. Bu yerda shifokorlar genetikasini ko'rmagan holatda ya'ni o'sha gentamitsin, amikatsin degan dori moddalarni buyurishadi. Ya'ni bolani davolash maqsadida. Bu yerda bolani genetikasi noto'g'ri shakllanganligi, ya'ni MTRNR1 geni zararlanishi natijasida bu ona tomonidan o'tuvchi gen hisoblanadi. Bu genni zararlanishi natijasida quloqdagi retseptorlar faoliyati aminoglikozidlarga nisbatan sezuvchanligi oshib ketadi. Ya'ni gentamitsinga nisbatan sezuvchanligi oshib ketadi. Buning natijasida bu bemorni tuzatish uchun qilingan gentamitsin, ya'ni shamollashga qarshi qilingan gentamitsin bolada muammo, ya'ni eshitishni buzilishiga olib keladi va bu kelajakda bu bolada kar-soqovlikka sabab bo'ladi. Shuning uchun biz doim aytamiz, agar uni yaqin qarindoshi yoki tanishida kar-soqovlik bilan muammo kuzatilayotgan bo'lsa, aniq tashxisini qo'ygan holatda davo muolajalariga yo'nalish maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar siz yaqinlaringizda aminoglikozidlar, ya'ni amikatsin, gentamitsin va boshqa aminoglikozidlardan eshitishda buzilishi bilan muammo bo'lgan bo'lsa, albatta genetik shifokorga murojaat qiling va kerakli maslahatlarni oling.